Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan Terabyte TV kanali va men Jasur Bey. Bugun oddiygina bitta sayt orqali o'yin o'ynash hamda mining avtomatik tarzda pul ishlashni ko'rib chiqamiz. Kelinglar, bundan avval kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmang. Chunki kanalimizda deyarli 70% obunachilar obuna bo'lmasdan shunchaki tomosha qilishmoqda ekan. Kelinglar, mana shuni obuna bo'lib qo'ysak, menga ham sizlarga ham foydali. Demak do'stlar, eng oxirgi videomizdagi konkurs g'olibini aniqlaymiz. Ya'ni har bitta videomizda konkurs bor. Videoga like bosgan, obuna bo'lgan hamda kommentariya qoldirgan bir nafar ishtirokchiga biz 100 rubl pul beramiz degan edim. Kelinglar, eng oxirgi videomizda havolasini nusxalab olamiz. So'ngra mana shu saytga kirib, boyagina nusxala bo'lganimizni kiritib, zagruzit tugmasini bosamiz. Hamda zagruzit danni. Va bizga hozirgacha juda ham ko'pmas, kam 138 ta kommentariy yozilgan ekan. Xo'p, bulardan biz vibrat silchani kommentariy tugmasini bosib, mana bu obunachimiz tanlanib olindi. Munojat Yo'ldashova. Bunga biz 100 rubl pul beramiz. Demak, siz ham yutib olish imkoniyatingiz bor. Hoziroq obuna bo'ling, like bosing, kommentariy qoldirishni unutmang. Biz esa boshladik. Bizga esa buning uchun mana shu sayt kerak bo'ladi. Kelinglar, birinchi navbatda ro'yxatda o'tishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun registratsiya tugmasini bosib, so'ngra mana bu joydagi nimalarni to'ldirib chiqamiz. Birinchisiga email, ikkinchisiga nickname, uchinchi va to'rtinchi qatorlarga bir xil parol o'ylab topamiz hamda mana bu joyda galochkani belgilagandan so'ng продолжить tugmasini bosamiz. Va do'stlar, men hozirgina ro'yxatda o'tdim. Mana ro'yxatda o'tib oldim. Bugun 27. Demak do'stlar, biz endi pul ishlashimiz mumkin. Bunda sarmoya kiritmasdan ishlab bo'lmaydi. Shu sababli agar sarmoyasiz ishlayman deydiganlar bo'lsa, bu sayt sizlarga to'g'ri kelmaydi. Hamda men sarmoya kiritishni ham, kiritmaslikni ham sizlarga maslahat beraman, chunki pul o'zingizlarniki. Xohlasanglar kiritasizlar, xohlamasanglar yo'q. Lekin bu sayt hozir 2868 kundan beri ishlab kelmoqda ekan va bu ishonchni yanada oshiradi. Hamda rezerv proyekti, ya'ni bu saytni rezervi 182 millionmi shunaqa rublni tashkil etar ekan. Ya'ni biz pulni bemalol yechib olishimiz mumkin bo'lar ekan. Demak do'stlar, kelinglar bunda birinchi navbatda qanday qilib pul ishlashini ko'rib chiqamiz. Aytganimdek, pul kiritish kerak. Buning uchun mana bu joyda PayPalNet balans tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, biz pul kiritishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, uchun ko'rishingiz mumkin bu joyda agarda qancha pul kiritsak ham bizga 350% gacha bonus berilar ekan. Bu degani juda ham yaxshi imkoniyat. Hamda mana bu joyda biz misol uchun summa kiritadigan bo'lsak, 500 rubl kiritadigan bo'lsak, mana bu qushdan 2 dona, agar 5000 kiritadigan bo'lsak, eng katta qushdan 5 dona bonus berilar ekan. Bu endi qancha pul kiritishingizga qarab. Kelinglar, sizlar bilan hozir 500 rubl kiritib ko'ramiz. Shunda bizga mana bu qushdan, ko'k qushdan 2 dona bonus berilar ekan. Hamda bizni pulimiz 500 rublimiz 350 barobargacha ko'proq kelar ekan. Xo'p, payerni tanlaymiz va mana payer saytiga o'tib ketdi. Bu joyda payerni ustiga tanlab, rublni tanlaymiz hamda confirm qilamiz. To pay the bill tugmasini bosamiz. Va mana bu menyuga o'tdi. Bu joyda ko'rishingiz mumkin bizning saytimiz, ya'ni reach berdiz hamda pul o'tkazmoqchi bo'lgan summamiz va mana bu joyda pay tugmasini bossak, saytga pul ketar ekan. Mana ketdi. Endi esa saytga qaytamiz. Nazat. Va mana hisobimiz endi 225 000 ga ko'paydi. Ya'ni bizning pulimiz juda ham ko'p tushdi. Mana 225 000. Endi esa bunga biz mana bu joyda kupit ptits tugmasini bir marta bosish orqali qushlar sotib olamiz. Misol uchun eng katta qushimiz mana bu. Boya aytgandim, men bu ko'k qushdan 2 dona bonus beradi degandim. Mana u ham beribdi. Ya'ni kupleno 2 turibdi. Xuddi shu tarzda. Endi esa bizning pulimiz hozir 225 000 bo'ladigan bo'lsak, eng katta qushimiz bizda 500 ming ekan. Bunga pulimiz yetmaydi. Men bunda 100 ming ekan. Bundan kelinglar 2 dona sotib olamiz. Mana bu joyga 2 deb yozib, ko'payt tugmasini bosamiz. Va mana sotib oldik. Endi esa bizda yana 25 ming serebro qoldi. Bunga esa biz mana bu 25 mingtalik qushdan 1 dona sotib olamiz. Endi esa hisobimizda 0 qoldi. Ya'ni biz hammasini qush sotib oldik. Aytish esdan chiqibdi. Ya'ni bizda ikkita hisob bo'ladi. Birinchisi Dilya Pokupuk, ya'ni kiritgan pullarimiz turadi. Ya'ni bu saytda qush sotib olish hisobimiz. Ikkinchisi esa Dilya Vivid. Bunda esa pulni yechib olish hisobimiz
ko'rinib turadi. Endi esa do'stlar bundan tashqari ham menyular bor. Misol uchun biz hozir sotib olgan qushlarimiz bizga tuxum olib keladi. Buni esa sklad yati sugmasini bir marta bosish orqali ko'rib borishimiz mumkin. Misol uchun ma'lum bu qushdan 4 ta sotib olganmiz. Hozirda o'zida bu 1229 ta yayits olib kelibdi. Mana bu qushdan esa bitta va bu kamroq, ya'ni 70 dona tuxum olib kelgan. Va biz bularni hammasini mana bu joyda Adnesti nasklat tugmasini bosish orqali skladga olamiz va ana shu skladdagi pullarni esa yaytsa, ya'ni tuxumlarni esa prodaja yaytsa, ya'ni sotib yubormoqdi bir marta bo'lsa, bu joyda hammasini sotib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Hamda bu joyda kurslarni ham ko'rib borishingiz mumkin. Mana kurs prodaja lyubikh yaytsa, ya'ni biz bu saytda kurs 100 ta yaytsa 1 serebroga teng bo'ladi. Hamda xuddi shu tarzda serebrolar yig'ilib 100 ta serebro 1 rublga teng bo'ladi. Hamda bizni pullarimiz ko'rib borishingiz mumkin 70% dilya pokupok hisobimizga, 30% esa na vivat, ya'ni yechib olish hisobimizga o'tadi. Bu degani 70% ni biz yana qush sotib olishga sarflaymiz, qolgan 30% ni esa yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari bu joyda yejidin bonus degan tugmani bir marta bosish orqali esa biz har kuni 24 soatda bir marta bonus olishimiz mumkin. Получить бонус tugmasini bosamiz va mana bizga hozir qancha 23 dona zalatex berildi va biz buni ko'p emas bo'ladi. Bundan tashqari esa bu saytda men emas, juda ham ko'plab boshqalar ishlab bormoqda, chunki men eng oxirgi video qildim. Mendan tashqari juda ham ko'p, deyarli hamma blogerlar buni video qilib bo'lishgan. Demak do'stlar, xuddi shu tarzda. Bundan tashqari esa biz pul ishlashdan tashqari vash referral degan tugmani bir marta bosadigan bo'lsak, internet slaviroq. Bu joyda biz do'stlarimizni taklif qilishimiz ham mumkin. Misol qilib aytaman. Mana bu joyda bizda referralni ssilka turadi. Mana shu referralni ssilkani do'stlarimizga taklif qilamiz va ular qanchadir miqdorda depozit kiritsa, bizga 30% berilar ekan. Bu endi 30% degani pulni yechib olish hisobimizga emas, dilya pokupok hisobimizga. Ya'ni bu qush sotib olish hisobimizga, shunga ham e'tibor beringlar. Demak do'stlar, 30% berilishi mumkin. Buni kirganingizda bemalol tarjima qilib o'qib borasizlar. Keyingi menyuga o'tamiz. Bu joyda misol uchun zakazat пополнит баланс tugmasi orqali pul kiritishni aytdim. Zakazat выплатуни esa pulni yechib olish hisobimiz. Bir marta bosadigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin, pulni yechib olishimiz quyidagicha amalga oshiriladi. Misol uchun, agarda biz Payeer orqali yechib oladigan bo'lsak, minimal pul yechishimiz mana 1000 ta moneta ekan. 1000 ta moneta yig'adigan bo'lsak, biz taxminan 10 rubl atrofida pul yechib olishimiz mumkin. Agarda biz Kiwi yechib oladigan bo'lsak, Kiwi nusiga bir marta bundan bir xil ekan, ya'ni biz 1000 ta moneta yig'ishimiz kerak ekan. Bundan tashqari bu saytda cash point bor. Men aldashdim, ayniqsa roza ramaz oylarda aldashdim men. Bunda cash point bor. Mana bu joyda bir marta bosadigan bo'lsak, bizda bor cash pointlar ko'rib turiladi. Misol uchun, men hozir 500 rubl kiritgan bo'lsam, mana 30% ya'ni kiritgan pulimiz 30% cash point hisobimizga bo'ladi, ya'ni 150 rubl men yechib olishim mumkin va qolganini esa men referral taklif qilish yoki mana bu joyda birja serebra degan tugmani bir marta bosadigan bo'lsak, bu joyda kursi quyidagicha ekan. Men 5000 rubl agar kiritsam, mana 500 rubl kiritganman, yana 4500 rubl kiritadigan bo'lsam, birja ochiladi va men bu joyda dilya pokupok hisobimdagi pullarni mana bu kurs bo'yicha cash point almashtirishim mumkin ekan. 1000 ta zalata 0.12 cash pointga teng bo'ladi. Bu degani 0.12 rubl beriladi. 10000 zalata bo'lsa, men bu joyda 10000 zalata bo'lsa, men kuniga qancha 1-2 rubldan ishlashim mumkin. Endi bu albatta men bu joyda dilya pokupok hisobimizda pul ko'p bo'lsa. Demak do'stlar, xuddi shu tarzda. Agarda sizlar 5000 rubl kiritadigan bo'lsangizlar, ko'rib borishingiz mumkin, referralsiz ham pul ishlab borasizlar, lekin qancha kuniga beradi yoki boshqalarni esa 5000 rubl kiritganda bilib olasizlar. Demak do'stlar, men har doim aytadigan gapim, juda ham katta sarmoya kiritishni taklif qilmayman, tavsiya qilmayman, lekin ishlab ko'rishingiz mumkin. Hozir men 500 rubl kiritdim va bu menimcha sizlarga ishonchni oshirishi mumkin hamda o'zingizlarga bog'liq. Bundan tashqari nastroyka tugmasini bosib, bu joyda o'zingizlarni parollaringizni o'zgartirishingiz va qolgan menyularni ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi.
Men sizlarga yana bir marotaba o'rgatib boraman. Birinchi navbatda pul kiritamiz, Пополнить баланс tugmasini bosib, so'ngra купить птицы orqali qush sotib olamiz. Undan so'ng склад яйца tugmasini bir marta bosib, qushlarimiz olib kelgan tuxumlarni biz отнести на склад tugmasini bosib yig'ib olamiz. Bu yig'ib olishimiz esa har 10 daqiqada bir marta amalga oshiriladi va bu tuxumlarimizning hammasi mana bu joyda продажа яйца tugmasiga o'tadi. Bu joyda esa yig'ib olgan tuxumlarimizning hammasini продать ВС tugmasini bossak, haqiqiy pulga almashtirishimiz mumkin. Misol uchun mana bu joyda Dilya pokupka 70% tushadi. Qolgan 30% esa mana bu joyda на вывод hisobimizga tushadi. Xuddi shu tarzda tushgan pullarni esa Dilya вывод tugmasini bossa, bu joyda yechib olishimiz mumkin. Albatta, keyingi videolarimiz pul yechish haqida bo'ladi. Bundan tashqari, bizni Telegramda ham Terabyte TV kanalimizga obuna bo'lsangiz, bu joyda har xil pul yechib olganlarimiz screenshotlar yoki yangi videolardan xabardor bo'lib borishingiz mumkin. Mana bunday tarzda pul yechib olganlarimizni screenshotlarini joylab boramiz. Shu sababli Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Endi esa do'stlar, xuddi shu tarzda pul ishlab borishingiz mumkin. Saytning ssilkasi video opisaniyasi hamda kommentariyada bo'ladi. Bemalol kiraverasizlar. Keyingi videolarda ko'rishamiz.